Xo'p, assalomu alaykum. Tahoratsiz bo'lib og'iz yopsa bo'ladimi? Demak, ertaman saharlik qilganda tahorat yo'q holatda saharlik qilib og'iz yopsa bo'ladimi degan savol. Bu tahorat namoz uchun farz azizlar. Namoz uchun, ibodat uchun farz. Endi og'iz yopish uchun tahorat bo'lish shart emas. Lekin tahoratli bo'lsa mustahab amal savobi bor. Tahoratsiz yo'q, tahorat yo'q bo'lsa gunohkor bo'lmaydi.